Barchalaringizga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Vazirus va bugun 3 ta to'siqdan o'tishga harakat qilib ko'ramiz ukam bilan va mening jonajon ukam bilan. Aha, bir narsalar deb salomlashyapti. Tfu, nima bo'lsa ham, так что endi esa biza o'yinni boshlaymiz. Birinchi navbatda biza urushamiz, endi boshlaymiz. Ukam, endi boshlaymiz-ami? Unda ketdik. Yur, o'tirmasangchi, yur. Mayli, birinchi navbatda qiladigan narsamiz urushamiz. Qattasan, ey? Qattasan, kir. Kelsangchi, bunchalar asta yurasan. Boshlaymizmi, tezroq bo'l. Oy, bo'l tezroq. Senga aytyapman. Steve, yo'qmi? Voy, блять, bo'lsangchi tezroq. 1 2 3 deganda 1 2 3 давай urushamiz. Ketdi. Vo, birinchi navbatda ukam uryapti. Ana, ana. Ana, tezroq. Yo'q, yo'q, yo'q. Telefon qochyapti. To'ta, men qanday qilib bu yoqqa chiqdim? Voy, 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 крыса! Burchakka solyapti крыса ni. Olma, ye, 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 ye. Endi ko'rasan mendan. Endi ko'rasan. Men senga hoppalaringga solaman. Ma, ma, uchib ketyapti. Qarang, men Hulkman, to'g'rimi? Komment yozib qoldiring. A, endi seni o'ldiraman. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel, bu yoqqa, bu yoqqa. I, tepaga chiqib oldi. Ay, tepaga chiqdi. Va, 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 buni qaranglar. Что-то нереально, bu juda kuchli bo'lib ketibdimi? Minecraft o'ynamaganimda 5-6 kun bo'lib ketdi, amaliy chiqisi yo'q. Endi uraman seni. Uraman, bu yoqqa, bu yoqqa. Ay jallod, bu yoqqa. Seni o'ldirmasamchi, Vayzer ismimni boshqa qo'yaman. Vo, o'ldirdim. Aytganimdek o'ldirdim. Ukam, tushasanmi? Tush tezroq. Ukam. Hoy, uydan chiqib ketdimi yoki yig'layaptimi bu? Yo'q, yig'lamayapti. Kel, kir. Kiribdi. Bilmabman. Ochaman mana. Men pistirmadaman. Endi ikkinchisini o'ynaymiz desammi o'zi? Bo'ldi, ketdik unda. Ketdik desa uryapti-ya bu. To'xtab tur, olma ye. Bitta olma qolyapti, bitta, bitta. Mana senga. Mana chetga solib urdingmi? Mana senga, mana, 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 mana. Uraman seni endi, uraman. Va uchirib sen Supermenmisan yoki o'ldirib qo'ydim. Chi, uzr, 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 bilmabman. Endi eng so'ngginchi, eng oxirgida raund, kel. Hoy, qayerga ketyapsan, ahmoq, e? Hoy, kel. Mana to'xta, to'xta, ana narsangni ol, narsangni, mana, mana bu yoqdan, mana, mana, mana turyapti-yu. Sap-sariq bo'ldi, boshlaymiz. Ketdik. Endi kel, a, nima qilyapsan, a, endi? Nima qilyapsan, a? Endi kel, bu yoqqa kel. Uraman seni, uraman, uraman. Bu yoqqa bu safar endi seni deb o'lmayman, bilasanmi? Olma ye, senga muhlat beraman. Yeyapsanmi? Bo'l tezroq. Ye. Ye. Yedingmi? Endi ko'rasan mendan. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Endi sani bu dunyoda o'lasan endi. Yo'qol bu yerdan. Jonim, jonim, jonim. Yo'q, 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 yo'q. Baribir seni o'ldiraman. Olma yemas, yeymiz, ammo biz крыса emasmiz. Ikkita faqat bir yarimta. Voy, o'lib qoldim. Mayli, hechqisi yo'q. Endi esa eng so'nggi raundda mana ukam, negr ukam yutdi. Mayli, hechqisi yo'q. Mana olmamni olib boray. Yur endi ikkinchi raundga. Yurasanmi? Kel endi. Endi ikkinchi raundimizda esa otishma bo'ladi. Otishma deganda qurol mod emas. Oddiy kamonda. Kamoningni ol. Ol kamoningni. Ay, nima qilyapsan? Aroq ichib oldingmi 100 gramm? Hoy. Qayerdasan? Bo'lsangchi tezroq ol. Voy, qo'lda kamon, kamon, o'qi bor-ku, nima bo'lsa to'y, nima bo'lsa ham. Oldingmi? Bor endi. O'zing meni joyim u yoqda, sening joying mana bu yoqda. Tushundingmi? Endi esa biza boshlaymiz. 1 2 3 10 ketdi. Tepadan otamiz. Bu yoqqa nega chiqyapti ekan? Mayli, chiqsa yo'q endi. Endi esa o'tamiz-da. Tezroq. Ha, men bitta лайфхак ni bilaman-da. Лайфхак mi nima o'zini? Seni to'xta, shu yerda pistirmayda turamiz. Bilmasa kerak. Mayli, hechqisi yo'q. Obunachilar, sizlarga bitta narsa, siz BMW yoki Mers qaysi birisizlar? Kommentda yozib qoldiray, BMW yoki Mers. Ha, mana senga. Ye, jonni asrash kerak. Yarimta jonim bor. A, yarim beshta. O, bitta удар da yo'q qildimi? Kel endi, ukam, kelasanmi? Yig'lama faqatda. Yo, olmani olamiz, крыса qilamiz, ikkitasini qo'yamiz. Mana bidillab yotibdi, ikkitasini qo'yamiz. Kel endi. Ukam, bo'ldi, keldingmi? Amal, endi o'z joyingga turib ol. Men bu yoqda o'tib olay endi. O'tma hali, o'tmasangchi bunchasan? 1, 2, 3, o'yin ketdi. Ha, hozir лайфхак ni ko'rsataman. Mana ko'ringlar, jon ketyapti, jon ketyapti. Ana, ko'ringlar. Aslida bu, obunachilar, buni men videoga ko'rganman, videoda ko'rganman, shuning uchun qilyapman-da. Endi esa seni ham o'ldiraman. Bu safar o'ldirmasam, Vazir ismimni boshqa qo'yaman. Birinchi raundda ham o'ldiraman seni, ikkinchi raundda ham. Ha, aytganimdek, Vazir uz ismimni boshqa qo'yaman, to'g'risi. Izer uz deb qo'ysammikan? Yo'q, Qizer uz deb qo'ysammikan? O'lasan hozir. Mana shu zarbalarni olib qolasan, bilasanmi? Steve, o'lasan, ukam. O'l, nega o'lmayapti bu yoki temir bosh kiyim oldingmi шлем ni uchirmaslik uchun? A? Qo'y. Kel. Qo'rqyapti-da, obunachilar, kommentda yozib qoldiringlar, kim kuchli? Vaziruz yoki Steve ukam? Mayli, oppoq негр ukamda. Mayli, hechqisi yo'q endi esa, kelyapti, kelyapti. Ehtiyot bo'lish kerak. Mana bu крыса dan ehtiyot bo'lish kerak. Bu juda крыса. Hozir mana buni uraman. Bu yoqqa kel. Qochish kerak. Jon o'nta bar bilan to'laligiga qaramaymizda. Bu juda крыса. Ana, ko'rdinglarmi? Bir otganda to'rtta jon miya bo'ldi. Olti jon. Bu kamonni yoki kuchli bo'ladi-da. Mana aytdim, vazir ismini boshqa qo'ymayman endi. Endi bu safar ham o'lishing kerak. Mayli, buni kim biladi desangchi? Obunachilar biladi. O'yindan chiqib ketdi. Voy, блять, mayli, kirdi. Bir o'yindan chiqasan, bir kirasan, nima qilasan, e? Kel, bo'l. Seni kutaverib charchab ketaman, a. Kel, kel, kel. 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 Bu 3-raundmi? Bilmayman. 3-raund bo'lishi kerak. Shundaqa. Bo'ldi. Urma. Крыса misan shu darajada? Крыса? Mana ukamni qaranglar. Крыса. Крыса bu, крыса. Mayli, hechqisi yo'q. Endi seni o'ldirmasammi? O'ldiraman. O'ldiraman. Hoy, крыса sanimi? Ha, bu juda крыса, крыса, buni qilig'ini bilmabsiz-da. Nima bo'lsa hamda gapira olmayapman hozir. Ha, mayli. Kel endi, kel. Kel. Mayli, biza pisib o'tiramiz. Pisib, pisib joyimizda mana shunaqa deb pisib. Bu pismaydi-da, pismaydi. Bu pisiqda, pisiq o'zi shunaqada. Bir narsa deb kulgili narsalar chiqaryapman. Voy, man senga bitta narsadan bir narsa bo'ladimi? Mayli, shu o'tolmayapman-a, o'tolmayapman-a. Ha, mayli, turamiz-da, mana bunaqa qilib, mana bunaqa qilamiz. Ma. Sal qoldi o'tishiga. Ma, endi o'lib ketdi. Aytganimdek, bu safar ham o'ladi. Amal birinchi shartda u yutdi. Aytganimdek, sizlar yoki BMW yoki Mers. Shuni kommentda yozib qoldiringlar, do'stlar. Kir. Kirdingmi? Ha, bo'ldi, kiribdi. Endi kel. Voy, bu darajada sekinsan, kel. O, parkour, ammo bu yoqda joyi yo'q ekan. Kirasanmi? Kelasanmi? Nima qilyapti bu? Borishim kerakmi yoki yoningga? Bir narsalar deyapti, borishim kerak ekan endi esa. Boramiz. Pastga tushib ketdingmi sen hali? Voy, блять, nima qilding, e? Seni tepadan qoqaman, yomon ko'rma, bu o'yinga hisobga kirmaydi-da. Maylimi endi, bo'l tezroq. Ish qilib seni o'ldirsam bo'ldi o'zi, sen крыса qochib yurasan-da. Ha, senimi, senimi? O'ldiraman. 2-3 ta o'q otsam o'lasan, o'zi noziksan-ku. Mayli, hechqisi yo'q. Voy, pastga tushib ketdim. O'l. Yana bitta o'q. Voy, bitta u o'ldi. Mayli, endi yoniga boraman. Qanday chiqaman? Mayli, blokni buzib, blok qani? Mayli, hechqisi yo'q. Bu yoqdan olamiz. Tezroq olsangchi, olay, basharang oyoqmi, nima bo'lsa ham bir narsalar. Mayli. Uning uchun biza chiqishim kerak. Ha, to'xtab tur, sabr qil. 3-raundda o'tib bo'ldik-ku. 2 raunddan. Ikkinchisini 3-raunddan ham o'tdik. Shuning uchun endi labirintga kiramiz endi. Labirint. Qanday kiramiz? Qanday kiramiz? Ha, mana bu bekordan bekorga qo'yilmagan. Endi o'ta olasan bu yoqdan sen. Sen parkourni bilmaysan-da. Блять, bo'l. Bo'l, o't. Sakra. Sakra! Nimani kutyapsan? Bo'l endi bu yoqqa kel, bu yoqqa. Voy, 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 bu yoqdan boshlaymiz, oy. Hoy! Mana bu yoqdan ko'ryapsanmi? Voy, mayli, boshladik. Bu yoqdami yoki yo'q, bu yoqda o'tish kerak. Qochsangchi yo'limdan. Qoch! Qoch! Mayli, qochsangchi, bir qanaqasan, qanaqa? Yo'llarni qidirish kerak. Bu yoq qayerga olib boradi? Yo'q, bu ham emas. Adashib ketdim. Mana olmangni olay. Menga tushib qopti. Mayli, hechqisi yo'q. Vo, рычаг topdim. Mana рычаг. Nega urasan? Hozir o'ldiraman. Mendan endi ko'rasan. O'ldirmasam bir jon. Mayli, aytganimdek o'lib ketadi bu jinnivoy. Yig'layapti. Deb yig'lamasang bo'ldi. Kirasanmi? Yig'lamaysanmi mani? Bo'ldi, kirar ekan, kirar ekan. Bo'ldi, bundan olamiz-da, nima bo'lsa ham. Kir endi. Qayerdasan, mana ekan. Kelyapti, yozuvini ko'ryapsizlar. Mana bu avvalgi joydan o't. Avvalgi joydan o't, avvalgi. Sen 200 gramm ichdingmi yoki 500 gramm ichdingmi? Bunchalar qanaqasin o'zi? Olmangni yedimi? Mayli, kel tezroq bo'lsangchi, oy, Steve bo'l, kim? Va nihoyat tushding-a. Voy, buncha tushingni kutdim. Bo'l endi, kel. Kel, birgalikda o'tamiz a. Kel. Hoy, ukam. Ukam, qayerdasan, bu yoqqa kel, bu yoqqa. Bu yoqqa, bu yoqqa. Zo'r. Nimani o'zlari chiqqan. Qo'yib qo'ymayapti. Mayli, qochib tur. Qochsangchi, men bu yoqqa qo'ymoqchiman. Qo'y. Voy, блять, qoch. Qoch, bu yoqqa qo'ymoqchiman. Qoch deyapman-ku. Bir gapga tushunasanmi? Ну mayli, endi esa kiramiz. Ну mayli, sizlar bilan men Vaziruz bo'ldi. Keyingi videolarimda ko'rishguncha xayr, obunachilarim, mana xayr.